9 yarım. Xotin bo'pti, men ishga ketdim. Kirlarim yuvib qo'ygan, hammasini dazmon qilgan. Uyga ham qaragan bu joyga, chiroyli qilib qo'ygan. Kechki paytga lag'mon qilgan, yoniga somsa qilib, chuchvara ham qo'shib yuborsang yo'q demayman. Pastdagi mashinamni ham moyka qilib qo'y, tushundingmi? Xo'p, adasi. Hammasiga uspet qilmasam ham harakat qilaman, ismim 39 yarim aka. Ay, o'lmaysa hech balo qilmaydi, istimadan kim o'libdi? Bo'pti, ketdi. Adasi, bizani tashlab ketmay. Xotin, yaxshi yomon gapirgan bo'lsam mendan rozi bo'linglar. Vallarımızga yaxshi tarbiya bergan. Kichkinamizni uylantirganda to'yda meni ham bir eslab qo'yinglar, xotin. Adasi bo'ldi, vohima qur. Men sestra chaqirib chiqqanman. Nechi bo'pti ismalari? 3608. A? 3608. Turina shu ham ismi bo'ptimi? Bu ustime Merkel'e balantdi. Lekin sizlar kasal bo'lib qolmanglar. 4-5 fevral kuni Istiqlol san'at saroyida aristokratlarning yangi konsertida ko'rishamiz. Biletlarni mana bu nomerlardan olsanglar bo'ladi. Bomba bilan, bomba bilan, bomba bilan, telefondagi dandong.